Kayfiyatım alo darajada, rahmat. Hammasi juda ajoyib. Oo, bular mengami? Sizni biz kutgan edik. Bugun ularning kayfiyati yo'q, shuning uchun qanaqadir suhbatlashim kelmayapti, sizga yarashmas ekan buni. Endi men o'zi o'ylayotdim. Yulduz Usmonovadan tepasi kimni chaqirmoqchi bo'la o'zi desam, men chaqirishibdi mana hozir repetitsiyaga meni chaqir deylar. Novdalarni bezab g'unchalar. Mana shunday go'zallikka qarab odam ilhom oladi, chunki yurtimizda bahor tarovati davom etyapti. Assalomu alaykum azizlar. Showbiz News yana efirda. Sizlar bilan bugun men bir o'zimman. Shunday ekan, bugun boshqacha ko'rsatuv bo'ladi, buni oxirigacha tomosha qilish kerak. Va'da qilingan eksklyuziv intervyu ham sizlarni kutyapti. Oxirigacha biz bilan qoling. Bugun dasturimizda kutilgan uchrashuv aktrisa Meriye Muzerli bilan eksklyuziv intervyu. Ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Daha öyle bir vaktim olmadı ama Million jamoasi yangi konsert dasturiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Jarayonlar esa faqatgina bizda. Assalomu alaykum azizlar. Suv ko'rmaymiz, intervyu olaman. Deyman. Xo'p, nima yangiliklar kutmoqda bizani? Xabaringiz bor, o'tgan hafta muhtasham 100 yil serial orqali mashhurlikka erishgan Meriyem Uzerli Toshkentga keldi va albatta bunday vaziyatni men qo'ldan boy berib yubormayman. Shunday ekan, u bilan eksklyuziv intervyuni amalga oshirganmiz. Hozir esa maza qilib tomosha qilasiz. O'rtoqlar, hozir mana shu ko'rib turgan liftingizdan Xurrem Sulton, ya'ni Meriyem Uzerli chiqib keladi va hozir biz ularni kutib olamiz. Bunaqasi hech qayerda bo'lmagan eksklyuziv. Mana shu lift sehrli lift. Bugun shunchaki Meriyem Uzerli bilan suhbat qurgim keluvdi. Xo'sh keldingiz O'zbekistonga. Assalomu alaykum. Meriyem xonim, iyi gördüm sizi maşallah. Her zamanki bibi. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Aktrisa Meriyem Uzerli'nin Toshkentda mehmon bo'lgani nafaqat yurtimizda, balki ko'plab davlatlarda yaxshigina shov-shuvlarga sabab bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi, chunki aktrisa bunday tashriflarni kamdan-kam amalga oshiradi. Boradigan joyiga tanlab boradi. O'sha kuni ham biz Meriyem Uzerlini kelishini naq 5 soat kutdik. Endigina manzilga yetib kelganida nimadir sabab bo'lib mashinasidan tushmay, mehmonxonaga qaytib ketdi va oradan yana 2 soat vaqt o'tib qaytib keldi. Aytishlarga qaraganda uning soch turmagi o'ziga yoqmagan va shu sababli ataylab qaytib, yuz ko'ziga yana bir bora qarab olib, keyin qaytgan. Nima bo'lganda ham aktrisa aytilgan manzilga yetib keldi va biz shartta intervyuni amalga oshirdik. Juda yaxshiman, katta rahmat. Hozir bir daqiqa odamlarni o'tkazib yuboraylik, liftda qolib ketishmasin. Kayfiyatim a'lo darajada, rahmat. Hammasi juda ajoyib. Voy! Bular mengami? Salom, katta rahmat. Gullarni ko'rib yanada xursand bo'lib ketdim chindan. Sevyormiz. O'zbekistonda çok sevyor. Hammangizga katta rahmat. Juda ajoyib insonlarsiz. Minnatdorman. Ya'ni bugun biroz nimalarnidir qilishga urindik. Yana bir bor rahmat. E'tiboringizdan boshim osmonga yetdi. Ayni paytda men uchun yangicha bir vaziyat. Hozir bir qancha odamlarni kuzatayapman, ochig'i hayratim oshdi. Bunchalar iliq munosabatlar, qaynoq mehringiz, samimiyatingizdan xursand bo'ldim. Cheksiz minnatdorman. Va teşekkür ediyorum. O'zbekistonga kelgan har bir mehmon tabiiyki birinchi navbatda bizning mehmon do'stligimizdan sevinadi. Shu o'rinda esa o'zbek taomlari qaysi millat vakili bo'lishidan qat'iy nazar har bir mehmonning alohida taassurotlariga sabab bo'lishi ham tabiiy. Xo'sh, Meriyem Uzerli bizning oshxonamizdagi taomlardan yeb ko'rishga ulgurdimi? Daha öyle bir vaktim olmadı ama doğrusu hali tatib ko'rishga unchalik vaqtim bo'lmadi. Rejaga ko'ra faqat bir sutka davomida shu yerda bo'lamiz, ammo bu dastur yakuniga yetgach biror joyda ovqatlangani boramiz deb o'ylayman. Bilamizki, Meriyem Uzerli suratga tushgan loyihalar har doim shov-shuvli va reytingbop bo'ladi. Xo'sh, aktrisa shu kunlarda nimalar bilan band?
yangi seriallar yoki filmlarni kutsak bo'ladimi yoki yo'qmi? Şimdi neler yapıyorsunuz? Yeni projeler, neler bekliyorsunuz sizden? Yani yeni projeler... Elbette yangi loyihalarimiz bor. 2022 yılda ajoyib bir serialda suratga tushdim. Ayni paytda u raqamli platformada efirga uzatilish arafasida turibdi. Evet. Bu go'zal aktrisani rollari orqali biz juda yaxshi taniymiz, lekin uning shaxsiy hayotidan ko'pchilikning xabari yo'q. Shunday ekan, hozir keling, biz uning hayotidan gapiramiz. Aslida Germaniyada tug'ilib o'sgan aktrisa qayerdan turk serialiga kelib qoldi? Hozir bilib olamiz. Meryem Uzerli aslida 1983 yilning 12-avgustida Germaniyada tug'ilgan. Uning otasi turk, onasi esa nemis millatiga mansub. Aktrisa 2000-yinchi yillardan boshlab aktyorlik yo'nalishida tahsil olishni boshlagan. 2008-yinchi yildan boshlab esa epizod rollar bilan nemis filmlari va teleseriallarda suratga tusha boshlagan. Kinodagi faoliyatidan tashqari Meryem model sifatida ham ishlaydi. Uning Germaniyadagi katta kichik ijod namunalarini ko'rgan turk ijodkorlari 2010-yinchi yilda unga muhtasham 100 yil tarixiy serialda bosh rolni ijro etishni taklif qilishadi. Naq 5 kunlik kastingdan o'tib, Meryem Uzerli siz bilgan o'sha Xurrem Sulton obraziga tasdiqlanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, aynan Xurrem Sulton obrazini yaratish uchun aktrisa naq 2 yil davomida qidiriladi. Meryem Uzerli esa serialning suratga olinishidan 2 hafta oldin aktyorlar tarkibiga qo'shiladi. Ammo shuni ham ta'kidlash joizki, bu serialni ko'pchilik aynan Xurrem Sultonning ajoyib obrazini, mahoratli aktyorlik qobiliyatini ko'rish uchun qayta-qayta tomosha qilishadi. Lekin bu serialda rol o'ynash aktrisa uchun yaxshigina qiyinchilik ham tug'dirgan, chunki o'sha paytlari Meryem turk tilini yaxshi bilmasdi. Shu sababli uzundan uzun dialoglar va monologlarni yodlash anchagina qiyin kechgan. 4 yillik efir davomida juda yuqori reytingga ega bo'lgan va dunyoning 60 ta davlatida, jumladan O'zbekistonda aynan milliy telekanal orqali o'zbek tilida efir yuzini ko'rgan muhtasham 100 yil seriali aktrisaga dunyo miqyosida mashhurlik, e'tirof va ko'plab nufuzli mukofotlarni olib keldi. Biroq o'zingiz bilganingizdek, aktrisa bu serialning oxirigacha rol o'ynamadi. Buning sabablarini esa hali hanuz turlicha talqin qilishadi. Shu o'rinda aktrisaning shaxsiy hayotidan gapiradigan bo'lsak, uning 2 qizi bor. Biri 2014 yilda tug'ilgan bo'lsa, yana biri esa 2021 yilda tug'ilgan. Ammo aktrisaning o'zi hali hanuz rasmiy tarzda turmushga chiqqani yo'q. Garchan serialda yaratgan obrazi orqali butun umr bir insonni sevib o'tgan bo'lsa-da, ammo aktrisaning hayoti bunday emas. Uning sevgi qissalari juda ham ko'p va uning qahramonlari ham har xil. Ular ro'yxatida turk aktyori Ozan Güven ham bor. Bu ijodkor bilan u aynan muhtasham 100 yil serialning suratga olish jarayonlarida tanishgan. Biz aktrisaning har bir sevgi qissasidagi qahramonlarni sanab o'tish istagida emasmiz, ammo shu kunlarda ham Meryem Uzerlining boshi ochiq. Biz esa unga baxt tilab qolamiz. Showbiz News davom etadi. Evet. Oraya. Aynen. Sonra görüşürüz. Oldu, tamam. Bay bay. Teşekkür ederim. Şunga şunca kuttiymi? Har yili ko'plab shov-shularga sabab bo'ladigan konsertlardan biri bu million jamoasining dasturi bo'ladi. Va tez orada yurtimizda konsertlar mavsumiga start berilar ekan, birinchilardan bo'lib million jamoasining konsertiga guvoh bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Biz esa kuni kecha jamoaning tayyorgarlik jarayonlariga borib, eng eksklyuziv intervyularni taqdim etish istagida tasvirga olish ishlarini amalga oshirdik. Shunday ekan azizlar, maza qilib tomosha qiling, bunaqasi faqat bizda bo'ladi. Eksklyuziv million jamoasining repetitsiya jarayonlaridan sizga taqdim etamiz. Marhamat. Do'stlar, biz million jamoasini repetitsiya jarayonlariga keldik va hozir aytmagan holda topib keldik qayerda ekanligini. Bu yerda esa bir chiroyli qiz. Siz qorovulxonada ishlaysizmi? Ha? Qayerga yetib keldingizmi, bobo? Qalaysizmi? Yaxshi, zo'r.
Assalomu alaykum. Repetitsiya oynaga qarash bilan boshlanadi. Yuvindi baribir chiqishdan oldin sal o'ziga qarash kerak, balkim. Yo, to'xtang. Oynani oldi turibsizmi yo ishxonasi uchun ko'rsatib qo'y. Qarang, bizani repetitsiya 3-chi etajda bo'yapti. Bu 1-chi etaj. Chiqishdan oldin sal odam o'ziga qarab, balkim hozir iftorlikdan kelyapman, pamadam nimadir bo'lgandir, to'g'rimi? Shu hamma narsangiz joy-joyida. Bo'ldi, ko'rdim, chiqib ketmoqchi edim, endi kelib qoldingiz. Qalay bo'lyapti o'zi repetitsiya? Operatorimiz oldinga o'tib olsin, sekinroq yuring. Zo'r, endi kameraning oldida chiroyli gapirishim kerak sizga, to'g'rimi? Ha, bilasizmi, bizda repetitsiya jarayonlari juda ham qizg'in va ajoyib ketmoqda. Sizni biz kutgan edik. Kutilmagan vaqtda yetib keldingiz, mana ko'rsatmasin. Atepada adashmasam bizani kelishlashyapti musiqali nomerlar. A, sizlar qo'shiq ham aytasizlar? Albatta, albatta, millionda hamma narsa bo'lishi mumkin, hamma narsa. Makiyajsiz ko'rsam agar satta organ o'xshaydi-ku. Necha oydan beri tayyorgarlik bo'lyapti o'zi sizlarda? Necha oydan beri? Shu 1-1.5 oy-a, Shahzod? Bilam chiqyaptilar. Yo'q, bular bizlar. Yaxshimisizlar? Million jamoasini DJ-larim. DJ. Bular siz biz hech kimmiz. Siz raqqosamisiz? Menmi? Raqqosaman, aktrisaman. Siz nima desa shu oshpazman. Shu faqat izdivasa qilish uchun. Kelasiz har doim. Hozir mashxonadami? Hozir qarang, ularga surpriz qilamiz-da jamoa a'zolariga. Shu mikrofon sizga beraman. Siz boshlovchi bo'lib kirib ketingchi qan nima qilishadi? Voy. Qanaqa bo'lar ekan? Ko'ramiz. Ha, qo'lingizdan keladi? Yo'q, lekin siz chali chiroyli gapira olmayman. Qan, birinchi kirib olasiz. Kirib oling birinchi. Assalomu alaykum azizlar. Kirib olaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sarvar aka, charchamayapsizmi? Sog'lig'i joyidami? Kameraga qarab gapiramiz. Biz Milliy TV'dan keldik. Qalay o'tyapti repetitsiya jarayonlari? Qulay o'tyapti repetitsiya jarayonlari. Qulay o'tyaptimi? Ko'nglingiz to'lyaptimi qizlardan? Qiz nima qizlardan? Bolalardan ko'nglingiz to'ladi bilaman-da. Ya, endi ssenariy haqida gaplashaylik. Bo'ldi, xo'p, ssenariy haqida? Yo'q. Ssenariy yo'qmi? Ko'nglim to'lmayapti ssenariydan. Nega? Ha, ko'nglim to'lmagan joyda repetitsiya qo'yamiz-da. Tuvalda bilan urib fortiska ochyapti-ku. Ha, qanaqa yangilik kutyapti konsertda bizlar? Ya, realni bu live ketyapti aslida. Ha, bu. Endi konsertda qanaqa yangilik kutyapti? Asl yangilik, bu asl degan balani oldi. O'tgan yil ham olgandik. Keyingi yil ham komandaga olmasligimiz uchun bu yil harakat qilyapti. Bitta qo'limda choy, bitta qo'limda pele. Shuni choy kutyapti. Choy deb hozir choy bermadi demoqchimisiz? Siz ertadan kechgacha choy ichib, choyxonada ham choy ichadi, uyda ham choy ichadi, ko'chada ham choy ichadi, o'rtoqlar bilan choy ichadi. Nafas olyapti, ha? Anvar Sobir bobur hammasi birgalikda uyni choyxona qilib olishgan. Oq joylar, ko'k joylar. Bular stop. Shu, shu. Shu eng katta yangiligimiz shu. Azamat degan bolani jalb qilganmiz komandaga. U kim? Ha? U kim? Xudo xolisa konsert vaqtida ko'rasizlar. Ha, aniq bo'ladi. Kimligi aniq bo'ladi o'z konsert vaqtida. Kimligi? Ketishi yoki qolishi aniq bo'ladi, to'g'rimi? Yo, ketishi aniq. Qolishi aniq bo'ladi. Bo'ldi. Men yana kimlardan intervyu olishim mumkin? Kim sizga o'xshab chiroyli gapira oladi? Yo'q, vaqmoq men hamma chiroyli gapira oladi. Oo, Mumin aka, Mumin live. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Chachamayapsizmi? Uzr endi, vaqtingiz olamiz. Qalay ketyapti repetitsiya jarayonlari? Yaxshi, zo'r. Men kep tursak bilasa. Bu live. Men ishdaman, xizmatdaman aka. Bo'ldi. Yo, yaxshi, zo'r. Nima yangilik kutyapti bizani? Endi hozir aytib qo'ysam qiziq qolmaydi. Xudo xohlasa konsertga tushganingizdan keyin hammasiga o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Bilasizmi, sizning muxlislaringiz juda ham ko'p ekan. Ko'plar aytyapti, million jamoasiga faqat Mumin live ko'rish uchun tushamiz, deydiganlar ko'p ekan. Joningizlar omon bo'lsin. Kelinglar, nima deyman, kelinglar. Konsertda ham boshqacha atmosfera bo'ladi, boshqacha pozitivni, chiroyli yumorlar bo'ladi. Yuzingizga tabassum ulash uchun mana hamma hozir harakatda. 2 soatgina vaqtingizni olamiz, nastroyingizni ko'tarib, buni chiqarib olamiz. Nohaqlikning otasi qidirilganda otasi bo'lib chiqqanman. Ha, tayyormisizlar? Fiki xiti. Bobur, siz vasha kerak yo'q ekan, zo'r boryapman boshlovchilikni. Oy. Kechjonim. Assalomu alaykum. Xorima, yaxshimisiz? Bezda qilmaymanmiz. Ikki og'iz gaplashsak siz bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalay ketyapti repetitsiya jarayonlari? Bu degani zo'r degani men tushunaman, Ma'ruf akamni tillarini. Xo'p, nima yangiliklar kutmoqda bizani? Ee. Ah,
Vabşi udar udar yangi yili kutuvatdi demoqchilar. Xo'p, bu yil jamoada qanaqa yangilik bo'ldi? Kim keldi, kim ketdi? Umuman katta yangiliklar bo'pti. Ko'p qizlar qo'shilishibdi, ko'p bolalar ketibdi. Shunaqami? Topa to'g'ri ekan. Rahmat akajon, juda ham ko'p gapirdingiz, ma'noli gapirdingiz. O'ksimasin, qiz o'ksimasin deyman-da, ikkinchi kun hech qaro olib chiqa olmaysiz. Adasi! Ijodingizga omad. O, qarsanglar, rahmat. Hop, o, mana bu ertangdan haydaladigan insonimizdan ham intervyu olsak, soqolingiz olib kelmabsiz-da? Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Nimadir, dengiz bo'lishingiz bor deb o'ylaysizmi? Bor, bor. O'ylaysizmi? Kecha deb bo'lmaydi. Endi misol uchun men muxlis emasman deb bola shuncha aytibman. Aniq mo'min aka? Keling, keling, o'zoring. Ya, o'zoring, keling, keling. Keling. Diplomadim shaqla. Ha, diplomayapti anaqa. Qo'y, bu ijroyini qil bor. Ham o'zining ishini qilsin. Men sen ol, men. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Bu yilgi konsert haqida fikrlaringiz? Bu yil konsert boshqacha bo'ladi. Chunki repetitsiyada men bormanda. Çünkü bu yıl başkaca bulsa gerek, zor böyle de. Aha, toktaylı. Ötken yıl 10 yılıydı Gülüz Osmanova çıkıyordu. Şimdi ben oza öyle atıyordum. Gülüz Osmanova'dan tepesi kimi çakırmakçı bile oza desem. Ben çakırmıştım bana, hazır hep titse gelmeyin çakırı değil. Demek 11 yılıydı çıktınız. Aslında çubçuk'dan korkan Tarık Ekmedi deydi. Korkmaya yaklaşıyorum böyle cihanım. Hepsi bize yokuşan adamlar. Topa doğru. Düşe okey. Çakırdı mı onu diyeyim mi? Bilmiyim ha. Boytan bana başlıyor yürüttüler. Hullas korkturgenin gizdek, Cerayan kızgın. Bu yerda kameran buramiz. Rasmlarni ko'ryapsiz. Har yilgidek antiqa bir bannerlar, boshqacha chiqish va o'tgan yili yangilik qilgan million jamoasi 100% li jonli ijroda chiqish bo'lgan va hozir mana shu 100% li jonli ijrodagi qo'shiqlarni ijro etadigan xonandamiz ismlari nima edi? Bilarmiding? Ha, Fazil, Fazil, Fazil. Aga qara orasizmi? Mana shu xonanda, ha? Ha. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat, alhamdulillah. Endi siz ham million jamoasining bir ajralmas bo'lagi bo'lib qoldingiz o'tgan yildan beri. Qalay bo'lyapti o'zi bilan ishlash? Yaxshi, zo'r. Opit oshyapti. Sami, можно на русском? Нет. O'zbekcha gapir. Xo'p, bo'ladi. O'zimizga yangi nima deydi? Mas'uliyatli ish baribir, katta konsert bo'lganiga o'shani yangi bo'tish qila olamizmi yo'qmi degan savollarni berib, maslahatlashib, komanda bilan kelishgan holda har safar yaxshi nadejdali risk qilib chiqamiz. Yuzimiz yorug' bo'ladi degan umiddamiz, konsert dasturi zo'r. Endi xonanda uchun qiyin emasmi? Anu qo'shiqlar anu uzun kalta qo'shiqlar masalan aytaylik, kelgan joyda kuylash kerak, to'xtash kerak. Baribir bitta qo'shiq oxirigacha maza qilib eta olmaysiz-da, bu shu tomoni qiyin. Qanaqa bo'lyapti shu joylar? Ularga tushishingiz kerak. Ha, qo'ldan kelgancha bolalar bilan kelishgan holda har xil ana imo-ishoralar bilan tanalishlarni berib turib, bir amallayapmiz. O'shanga eta olmandek katta mas'uliyatli o'pit bo'yapti bizga. Lekin yaxshi chiqyapti. O'zimizga yoqyapti samiglarni. Asosiysi shu. Charchamang. Sog' bo'ling. Mana shu joylarni ham ko'rsating. Anaqa bolalardan so'rang, Shahloni ijrosi qanaqa, qanaqa o'ynaydi deb qayta-qayta so'ravering. Boy so'rayman deb esdan chiqib qoldi. Hammasini so'rang. Anaqa nima edi? Chalg'isa ham, zo'r-zo'r desa ham yo'q. Oxirigacha tushuntirib bering. Qanaqa darajada zo'r, darajasi qanaqa darajada deb so'rang har ishda. Bitta maxsus savol bor. Shu Shahloni ijrosi qanaqa bo'yapti? Yoqyaptimi sizga? To'g'risini aytdim. Deyman. Ya, Shahlo zo'r aktrisa, yaxshi aktrisa. Rollarni maromiga yetkazib beradi. Bu yaxshi, yomon emas. Nima bu? Yo, yo, ona, ona jonimni qo'ray. Endi kelin shirinda. Endi ona kerakmas. Oyjon. Sutni top kelib ichirgan-a? Yo, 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 yo. Boshlovchilikdachi? Ya, boshlovchilik ham yaxshi boshlovchiliklar. No, siz chali emas. Yashang. Men ham sizni hurmat qilaman, ijodingiz. Qancha sog'ingsiz. Bugun ularning kayfiyati yo'q. Shuning uchun qanaqadir suhbatlashgim kelmayapti. Sizga yarashmas ekan buni. Yo'q, yo'q. Voy etdim-o, aka, mana biz boshqa ishdan kelyapmiz. Endi bu yoqdagi anu atmosferaga sekin o'rgan olishimiz kerak-da. Azgina sekin bolalar bilan mana suhbat qurib, mana lazjon mana
Nasıl bir biz yavaşlı gidemem ülkemiz. Ben asamın bir tek attı bir hem. Ve yakışık ki az kırışık bir tanesi de halısı. Çünkü ki böyle nasıl? Şey tanesi kırışık bir tanesi geçe. Milyon. Endi başlandı. Bir kamerayı hem gitti de indi. Azizler, bugün şalik sizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi va albatta bahorning chiroyli, tarovatli kunlarida bir-biringizdan iliq so'zlaringizni ayamang, bizni kuzatishda davom eting. Omon bo'ling azizlar.